shunaqa gen berib turib yana bizadan odobli qiz talab qilinadi deyman shunaqa endi tarbiya bu hozir bitta pokoleniyanikida uyoqda ota onani o'zini og'riqli hayoti ham borku bekordan bekorga bizni shunday tarbiyalashga majbur bo'lmaganku ularni o'zini og'riqli hayotidan keyin bizani shunaqa tarbiyalab qo'ygan shunaqa o'stirib qo'ygan mehr berolmagan ularni hayotini qarab chiqyapman ulardan oldingi hayotlarni qarab chiqyapman ajdodlarni hammasi og'ir hayotlarda yashashgan bu degani endi og'ir karmalar deganida shunaqa gen e, bilan shunaqa zanjir bilan qanaqa qilib deymanda ota onamiz bizdan sen unaqa unaqamassan sen unaqa unaqamassan sen unaqa qiz bo'lmading sen bunaqa bola bo'lmading sen odam bo'lmading sen palonchini bolasi нормальный sen neto chiqding ya'ni bolamizdan talab qilamiz ekanda o'zimiz iplos genni berib ker cher genni berib mundoq olib qaraganda kutamiz keyin undan anavi nima deydi eshak olmani ekamizda undan golden olma chiqishini kutamizda keyin nimaga golden bo'lmading